Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, sessiya qatnashchilari. Bugun xalq deputatlari Peshku tuman kengashining sessiyasiga 25 nafar deputat qatnashishi kerak, shundan 20 nafar ishtirok etmoqda. Sessiya ishiga tuman hokimligi boshqaruv apparatining mas'ul xodimlari, jamoat tashkilotlari rahbarlari, huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlari, tumandagi tegishli tashkilot rahbarlari, xalq deputatlari, siyosiy partiyalar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etmoqda. Taklif etilganlarning barchasi sessiya ishida qatnashmoqda. Sessiya o'z ishini boshlash masalasiga ega. Sessiyani ochiqlik e'lon qildi. Kalisoğlu saylov okrugidan deputat Oqil Zarshid Faxriddinovich saylansin degan taklif beryapti. Boshqa takliflar yo'qmi? Bo'lsa tasdiqlab berishingiz kerak. Qarshilar, betaraflar yo'q. Lekin tashkilot rahbarlari, boshqa deputatlardan tashqarilar ishtirok etayotganligi munosabat bilan kun tartibini e'lon qildi. Sessiya kun tartibiga qo'yilgan masalalar: birinchi, Peshku tuman hududida jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish borasida 2025 yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining hisoboti. Ikkinchi, Peshku tumanida maktabgacha va maktab ta'limi tizimida 2025 yilda amalga oshirilgan ishlar va 2026 yildagi ustuvor vazifalar to'g'risida. Uchinchi, Peshku tumanida 2025 yil davomida ayollar daftari ijrosi hamda xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash borasidagi faoliyati yuzasidan. To'rtinchi, Peshku tuman adliya bo'limi tomonidan 2025 yil davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida izoh. Beshinchi, xalq deputatlari Peshku tuman kengashining doimiy komissiyalari tarkiblarini qayta tasdiqlash to'g'risida. Kun tartibi bo'yicha boshqa takliflar bormi? Yo'q. Kun tartibi tasdiqlansin degan deputatlarni qo'l ko'tarib tasdiqlab berishadi. Tushuninglar. Qarshilar, betaraflar yo'q. Kun tartibi tasdiqlandi. Hurmatli deputatlar, sessiya reglamentini tasdiqlab olishimiz kerak. Quyidagicha reglament taklif qilinyapti. Ma'ruzalar uchun 15 daqiqagacha. So'zga chiquvchilar va munosabat bildiruvchilarga 8 daqiqagacha. Ma'qulmisizlar shu? Agar boshqa takliflar bo'lmasa, qo'l ko'tarib tasdiqlab berishingiz kerak. Tushuringlar. Qarshilar, betaraflar yo'q. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi birinchi masala Peshku tuman hududida jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish borasida 2025 yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining hisobotini eshitamiz. So'z tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Shernazarov Elbek Ilhomovga beriladi. Assalomu alaykum. Hurmatli sessiya qatnashchilari. Mana Peshku tuman 2025 yil davomida 12 oy davomida sodir etilgan jinoyatlarni hisobotni to'xtatadigan bo'lsa, 2025 yil 12 oy mobaynida o'zgartirildi. Jami 157 ta jinoyat qayd etilgan bo'lib, bu o'tgan yilga nisbatan 156 ga kam, ya'ni teng 49.8 50% desak ham bo'ladi. O'tgan 2024 yil 12 oy davomida 313 ta jinoyat sodir etilgan bo'lsa, 2025 yilda 157 ta jinoyat sodir etildi. Teng yarmiga kamayishga erishildi. Endi 157 ta tumanda qayd etilgan jinoyatlarning 65 tasi 41%, ya'ni bu oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar tashkil qiladi.
78'tasi esa 49,6% bu aniqlanadigan jinoyatlarimiz tashkil qiladi. Bu oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlarimizdan aniqlanadigan jinoyatlarimiz yuqori ijobiy natija hisoblanadi. Shuni hisobiga biz oldini olishimiz mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olishga erishgan bo'lgan hisoblanamiz. Mana yana bitta misol, tumanda har 100 ming jinoyatchilik respublika miqyosida har 100 ming aholi soniga nisbatan olinadi. Peshku tumanimizga har 100 ming aholiga nisbatan 18 ta jinoyat yo'l qo'yildi. 2025-yilda, lekin 2024-yilda bu 238 ta bo'lgan. Har 100 ming aholiga 238 ta bo'lsa, 2025-yilda 118 taga to'g'ri keladi. Bu ham bizning uchun hammamiz bo'lib amalga oshirgan ishlar natijasi desak noto'g'ri bo'lmaydi. Bundan tashqari mana tumanda jinoyatchilikning oldini olishga, tumanni jinoyatchilikdan xoli aylantirishga qaratilgan chora-tadbirlar sifatida xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbirlari davomida nazorat, turmush, diqqat piyoda, zararlar profilaktikasi kuni, reyd, qora dori, tig', shunga o'xshagan bir qancha tadbirlar amalga oshirildi. Bu natijasida mana tumanda yil davomida agar amalga oshirilgan ishlarni tahlillaydigan bo'lsak, bu mazkur ijobiy tajriba samarasida deyapti. Oila turmush doirasida maishiy zo'ravonlik va tan jarohati yetkazish bilan bog'liq jinoyatlar 60%ga. Huquqlarni esa 5%ga kamaydi. 85 ta oilalarda nizolarga barham berildi. 23 ta siqim ajrini oldini olishga erishildi. Kriminal vaziyati og'ir 6 ta mahallamiz bor edi bizda. 2024-yilda kriminal vaziyati og'ir 6 ta mahalla, bu 4 ta qizil mahalla, 2 ta kriminal vaziyati og'ir mahalla edi. Mana yildan yilga og'ir va qizil mahallalarni ham solishtirma hisobotlarida mana buning natijasida biz o'sha 6 ta og'ir mahallamiz, ya'ni 4 ta qizilni biz og'ir qizil hisoblangan 6 ta mahalla 4 tasini yashil toifasiga o'tkazishga erishildik. Ya'ni jinoyatdan xoli bu mahalla hisoblandi va haftadagi o'tkazish belgilab qo'yilgan olib o'tkazisizlar. Endi bir agar o'tkazsangizlar, u yerda xuddiki hamma militsiyaning prokurorning vazifasini bajaradeganda, ya'ni bu tartib qanday o'tkazilishi belgilab qo'yilgan. Tuman hokimining farmoyishi chiqadi. Bunga tuman hokimi o'zi mas'ul bo'ladi, rahbar bo'ladi. Boradida eng og'ir mahallaga har oy eng og'ir 2 ta mahallaga borib yig'ilish o'tkazib, haftacha ijtimoiy profilaktika haftaligi o'tkazib, u yerda aytiladi. Endi men sizlarga oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, butun viloyat tashkilot rahbarlari boradi o'sha mahallaga. Hamma mahallani, masalan, yoshlar yetakchisi jinoyat sodir qilish mumkin bo'lganligi shu uyushmagan yoshlarni olib keladi. U bilan hamma tashkilot o'tirib shug'ullanadi. Hokim yordamchisi ishsizlarni olib keladi. Butun tashkilot choralari ish bilan ta'minlash chorasi ko'riladi. Madaniyat, hatto madaniyat bu yerda hamma tashkilotning vazifasi ko'rsatilgan. Madaniyat keladi, teatrlar qo'yadi, kul teatrlargacha ko'rsatib o'tilgan. Konsertlar qo'yadi, o'sha o'yin shoular tashkil qiladilar. Ta'limni ham hammasini qilib qo'ygan. Yana qaytib ishchi guruh rahbari tuman prokurori hisoblanadi. Shtab prokuraturada yana, chunki effektini berib o'tgan, yana shu tartibda bo'ladi. Shuni hurmatli deputatlarimiz, qaysi tuman, qaysi mahallaga borgan bo'lsangizlar, o'sha mahalladan buni so'rovni qilsangizlar, bu mantiqan o'tgan yilgi birinchi sonli qarorining davomi bu. Bu yerda aynan ko'rsatib o'tgan. Assalomu alaykum, sizlar davlat bo'ladi. Bu 81 tasida urush bo'libdi, tengligi emas. Bundan tashqari Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan fuqarolarimiz yangi chiqqan qonunga asosan ko'pisi uyiga qaytib kelyapti. Bularni ish bilan ta'minlash, ularning huquqlarini himoya qilish, jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha nima ishlar qilyapti shu kelgan migrantlar bo'yicha? Rahmat. Uzoq muddatga ketganlar 6,900 nafar tashkil qiladi. Kelganlar 3,200 dan ortiq hozir. Endi bu sifra doimiy o'zgaruvchan. Sababi har kim kelib, har kim ketyapti. Mana bizda kecha 2 kun oldin katta birinchi yilimizni birinchi yig'ilish vazirliklarda yig'ilish o'tkazdik. Ichki ishlar vazirligida yig'ilish o'tkazganimizda o'sha yerda ham shu sifralar tilga olindi. Endi men tuman to'g'risida aytadigan bo'lsam, agar ana shuncha odam keladi, shuncha odam ketadi. Asosiy tahlil qilinganlar, asosiy bir yaxshi savolni berdi. Og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir qilgan odamlarni tahlil qilganda, jinoyat sodir qilgan shaxsni aynan kim ular? Shu og'ir va o'ta og'ir jinoyat kimlar sodir qilgan shaxsni tahlil qilsalarga 95% uzoq muddatga bo'lib qaytganlar. 95% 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 95
og'ir boyutda og'ir jinoyatlarning hammasini shu 95% chet davlatlarda bo'lib qaytib kelganlar. Kim o'qish, kim ish, kim boshqa masala. Aynan shular tomonidan og'ir boyutda sodir qilinganligi uchun ular tomonidan jinoyatni oldini olish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilab berildi. Birinchi masala biza shunchalik ichki ishlar bo'la turib, shuncha vakolat bo'la turib, kimni ketgan kelishini biza nazorat qilib, kellikka yugurib borib, uyga borib, tera eding, kim bilan eding deb turgan paytimizga ham oddiy siz kelib birov so'rasangizki, Shernazarov Elbek qachon 15 kun, 20 kun bo'lib ketuvdi chet davlatga. Qachon ketgan? Aniqlagan desangiz, men aniqlash imkoniyatim yo'q. Bugun ketgan chetga chiqqan odam rovna 3 oydan keyin ko'rinadi bizda ba'zi. Sabab chegara qo'shinlar o'zini bazasini bizga integratsiya qilmaganda, bu ma'lumotlarimiz maxfiy, hamma narsani bilish ma'lum kerak shart emas. Ichki ishlarga berdingki, u xohlaysan yo'q uchastkovoyga beradi. Uchastkovoyga berdingki, mahallada bo'ladi. Mahallada bo'ldiki bu ma'lumotlar ochiq, hamma xohlagandan foydalanadi degan fikr bo'ldi. Mana shu narsaga chek qo'yildi. Chegara qo'shinlari ba'zi ma'lumot bazasi 2026-yilda bizga integratsiya qilindi. Bu hali to'liq yakunlangani yo'q. Bugun chiqqan, bugun ko'rinadi. Hozir 15 minutdan keyin chiqqan. 1 soatdan keyin 1 soat ko'rinadi. Ya'ni bu mani kompyuterimdagi yo'q, qaysidir men apparat qolgan kompyuterda emas, uchastkovoyni planshetda ko'rinadi. Uchastkovoyga kim hududdan chiqsa keladi. Ma'lumot desa keladi. Sirazi. Uchastkovoy ko'rdiki, Sanoudinga shu odam keldi deydi. Yugurib borib, u bilan profilaktikani qilishdi. Endi o'zimizni, bizning so'rovnomamiz bor. Bu yerda o'zi umumiy so'rovnomasi o'zimizga ichki tartib bo'yicha uni endi o'sha so'rovnomani to'ldirsak, biz u odamning qayerda bo'lganini, o'sha qayerda kim bilan bo'lgani uchun yasna kartinka yo'q bizlar uchun. Uni odamning o'zi bilmasligi mumkin, biz rahbarlar o'qib analiz qilamiz. Shu kun 100 ta uzoq muddatdan kelgan, 100 ta ketgan bilan suhbatlashib, oila a'zolari bilan deb blankani to'ldirib shunday ketirsa agar, uni bir biz atrobotka qilib qo'ysak, ichidan 5 ta, 10 ta pichoqqa ilinadigan kimdir qadamini to'g'ri qo'yib odamni ajratib ola bilamiz. Shu narsa yo'lga qo'yilgan bizlarga. Ana shu narsa bu. Keyin mana 2026-yilda mana yil davomida endi uzoq muddatdan shug'ullanish bo'yicha shunaqa tartib yo'lga qo'yildiki, ko'rasan, uzoq muddatdan qaytgan odamni planshetda отпечаткasini qo'yasan. Endi bunaqa osmondan olib uchastkoga o'tirgan joyidan apana undonaysizmi? Faloncha kelgan ekan, qanaqa o'sha? Faloncha davay yo'q. O'tirgan joy unaqa yo'q. Tushunyapsiz? Endi shunaqa tartib qo'yildiki, bu narsani ham real, tamom, g'alabani ko'taradigan payt kelgan, bor, yo'q bo'ladi. Hech kimni aldab bo'lmaydi. Yana bitta narsani aytdim, mening inspektorim kirasiz. Kimni propiskasi qayerda bo'lsa, avtomatik ravishda o'sha yer uchastkoga chiqadi. Mana bu yerda chiqasizlar. Mana bu yerda mening mahallam, ogohlik targ'iboti qisqa raqam taklif bildirish, ana murojaat yo'llash, rad etilgan jarayonda yuborilgan, ana yaqin IB'ni topib beradi, siz primoy uchastkoga vizit yuborasiz. Uchastkovoy faoliyatini baholaysiz. Endi men uchastkovoyda rais kelib menga ishlamayapti, yoki men o'zimning shaxsiy adovatim bilan nachalik o'ylaga bu ishlamayapti, olib bering deya olmayman. O'tirgan joydan vazirni ko'rib o'tiradi. Mana bu narsani bizda profilaktika inspektorlari to'liq fuqarolarni ulash kerak. Ya'ni bu o'tirgan joydan buzik ham qilib o'tirmaydi. Choqordan uchastkovoydan norozimi shu yerda fikrini bildiradi, shu yerda baholab ketaveradi, xalq haqiqiy bahoni berib ketaveradi. Mana bu qulay narsa ishga tushdi. 1-noyabrgacha 2026-yil 1-noyabrgacha qarorda ko'rsatilgan buni to'liq ommalashtirish bo'yicha shu narsani aytib o'tmoqchiman. Hammalar o'zlaringizga olinglar buni. Yana kimga bo'lsa aytib qo'yinglar, biz zarar qilmay telefonlaringizga to'xtaydi. Murojaatingiz bo'lsa ham bemalol yo'laysiz, primoy uchastkoga tushadi planshetga. Har qanday murojaat. Zudlik bilan keladi. Keyin bu yerda yaqin qisqasi hamma narsa shu programma dasturga joylashtirilgan, xalq uchun oson bo'lishi uchun, muloqot to'g'ridan-to'g'ri yo'lga qo'yilishi uchun. Mening inspektorim ilovani o'tdi. Bo'lmasa rahmat. Rahmat sizga, faqat sizga iltimos. Qaror bizgacha yetib kelmagan ekan. Mana qarorni ikki rasmiyatisiga qo'ng'iroqman. Mana ko'ringlar. Bitirlaganman, tashlab beraman. Bu endi internetda ham bor. Qaror e'lon qilindi. Yana o'zlari ko'rsalar bo'ladi. Rahmat. Endi mana 4 ta boshqa tartiblar bo'lsa shu qarorni asosan shu qabul qilsak, ma'qul mislar? Shundan keyin shu tartibga qo'shilsa, qo'l ko'tarib tasdiqlab bersangiz kerak. Shuning. Qarshilar, betaraflar yo'q. 7-yilda amalga oshirilgan ishlar va 26-yildagi ustuvor vazifalar to'g'risida.
Mazkur masala yuzasidan So'z maktabgacha maktab ta'limi bo'limi rahbari Izzatov Eson Baxtiyor o'g'liga berdi. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Hurmatli sessiya ishtirokchilari. Ruxsat bersalar, taqdimotni umumiy ma'lumot berib o'taman. 194 ta davlat nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz bor. Ularda 1416 nafar tarbiyalanuvchilarimiz qamrab olingan. Hozirgi kunda 93.1% tashkil etadi bu. Darslik kelishmoqda. Hozirgi kunda, ya'ni 2025-yilda rejamiz maktabgacha ta'lim 3-7 yoshli bolalarni qamrash, 14 yoshli bolalarni qamrash rejamiz 91.8% edi. Amalda esa 93.5%ga bajardik bu narsani. O'sha 194 ta bog'chamizni tahlil qiladigan bo'lsak, shulardan demak 132 tasida 80% dan yuqori qamrov, 12 tasida 77%ni, 50 tasida esa 70% da qamrov bilan hozirgi kunda ish faoliyatini yuritib kelmoqda. Bundan tashqari davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda hozir 3 ta bo'sh guruhimiz bor. Ularni to'ldirish ishlari davom etyapti. 834 nafar hozirgi kunda bolalarimiz navbatga qo'yilgan. Buni navbat qo'yilishini hammamiz bilamiz, ya'ni yagona darcha orqali navbatga qo'yadi ota-ona o'zi avtomatik shakllanadi bog'chada bo'sh o'rin bo'lgandan keyin. Bundan tashqari bizga bitta 6 ta rivojlanish markazi deyilgan prezidentimiz qarorlari bilan 2028-yilda 5 kilometr bitta rivojlanish markazi tashkil qilishimiz kerak. Bu ilk rivojlanish markazini ikkita asosiy maqsad bor. Birinchidan kambag'al oila farzandlarini bepul o'qitish hamda nogiron bo'lgan o'quvchilarni uni qamrab olib yuritadi. Bundan 3% o'rtaga ishlayotgan 8-o'rinda ekanmiz. Jami 11-sinf bitiruvchilarimizni davlat oliy ta'lim muassasalariga kirishi demak 36.3%. Bundan tashqari hozir nodavlat ta'lim tashkilotlari ham ko'paygan Buxoro viloyatimizda. Buning hisobidan hozir biz 60%ga ko'targanmiz oliy ta'limga kirish ko'rsatkichini. Demak, yangi baholash maktabimiz ikkinchi hamda 3-chi maktablarimizga bu xorijiy mutaxassislar keldi. 11-sinflarga ko'proq jalb qilganimizda til bilish darajasini belgilovchi sertifikatlarni olish imkoniyatini yaratuvchi. Endi bilamizki, ingliz tili o'qituvchi bizada ham yaxshi o'qituvchilarimiz bor, lekin baribir darsga kirgandan keyin ikkiga yoki bir oliydan birga tushish holatlari kuzatilgan. 78 nafar Xitoy 15 nafar demak 56 balldan past natijani qayd etib, o'zini mutaxassisligini himoya qila olmagan. O'sha qolgan pedagoglarimiz esa o'zini nimasini himoya qilgan, toifasi. Qolgan 19 nafar demak bilasizlar, maktab direktorlarimiz hamda bog'cha mudiralarimiz menejerlik sertifikatiga ega bo'lishi kerak. Shundan 19 nafar yuborganmiz, demak Toshkent shahriga malaka oshirishga 19 nafardan 24 nafar yuborganmiz, 19 nafari o'tgan, qolgan 4 nafari o'ta olmasdan 5 nafar yo'q, 1 nafar o'tdi. 4 nafari uni natijasi yana qaytib bo'ladi. 4 nafari demak ololmagan sertifikatni. Bular bilan amaldagi qonunchilikka asosan mehnat shartnomasi bekor qilingan. Xo'sh, mana bu ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha demak bizda 3 ta katta nimamiz bor. Tadbirimiz iqtidor maktab ansambli viloyatda 2-o'rinda, tuman maktab teatri birinchi tashkil qilinganligi uchun 12-o'rinda, Jaddarizdan 5-o'ringa turib hozir viloyatda inklyuziv sinf tashkil etish topshirig'i berilgan. Inklyuziv sinf demak 7 ta maktabimizda 10 nafar o'quvchimiz qabul qilib olingan. Hozirgi kunda ularga maxsus pedagoglar jalb qilib, har biri bilan alohida ishlaydilar. Tasvirlab bergan hamma nimalarimiz qayta nima qilingan, faqat o'zimizga reja qilib olganmiz. Har biri bo'yicha rejamizni oshirib, shularni bajaramiz deb masala qo'ygan. Masalan, mutaxassis kelgancha shuning uchun ham boshqa hududdan kelib ishlagan bo'ladigan bo'lsa shunaqa pedagog bo'lgan emasmi? yo'q, bor ana yetib joylashtirib ishlatib o'qituvchi. Har biriga 5 nafardan pedagog yetib joylashtirib, asosan ingliz tili, matematika, fizika, kimyo, biologiya fanlari. Sormang savollaringiz. Ta'lim bo'yicha yana ma'lumotlar egamiz. Juda xursand bo'ladigan, xafa bo'ladigan joylar bor ekan. Men kishiga savolim shunday bo'ladiki, demak, bizda o'quvchilar 22 ming nechtadan tashkil qiladi?
300 tane, 22.390. 22.397 tashkil qilsa, shundan fan olimpiadalariga nechta o'quvchi bo'lgan? 4 ta hozirgi. Bu demak, Bu respublikaga chiqadigan. 0,2% tashkil qiladi. Demak, bizning tumanda xalqaro olimpiadalarga bormi? 2022-yilda beri yo'q. Xalqaro olimpiadalarga ishtirok etmagan. Biz o'zaro berib ko'rsatgan natijalarimiz yaxshi ekan. Oliy o'quv yurtiga kirish darajamiz 60% ga yaqin bo'libdi. Nimalar bilan birga? Nodavlat oliy ta'lim muassasalari. Shunga ham hissasi bor shularga. Paralloyda bular Yo'q, bor, ikkalasini ham. Chunki men shu kecha Xorazm viloyatidan kelib, o'sha yerga bir seminarga xalqaro vazirlik o'rinbosari protokolni ham uchta bo'lim mudiri, bitta o'rinbosar vazir. Uchovini ham bolalar xususiy maktabda o'qiganda. Keyin ularga savol berdim. Variantli va tanlov sinflari degan narsa ishlatilgan. O'sha narsani ko'paytirib, endi har bitta maktabni o'zini nimasini kelish holatda o'qitishni boshlaymiz. Belgilar beramiz maktabga, masalan, qaysi maktabga matematika ko'proq, qaysi maktabga fizika ko'proq, qaysi bir fanni kamaytirish hisobidan o'sha fanni ko'paytirib, unga bo'lgan qiziqishini oshirishimiz kerak. O'sha ikkita yo'nalish bor, variantli tanlov sinflari bor. Xo'sh, men bu takliflarim bor, shuni aytaman. Ta'lim vazirligi tomonidan aprel-may oylarida taxminiy o'quv rejasi ishlab chiqariladi. Taxminiy o'quv rejasi. Shu necha foizga o'zgartirishimiz mumkin? Ta'lim muassasalarida umuman xalq ta'limi 5-20%. Yo'q, 15%. 15% o'zgartirishimiz mumkin. Boshqa fanlarni masalan integrallashtirish yo'li bilan yo'q bo'lmasa boshqa fanni darsini kamaytirib fizikaga bo'lib berishamiz. Variantli tanlov sinflari bor narsa. Bor. O'sha fan chuqurlashtirib o'tiladi. Chuqurlashtirib. Ha, shunday. Maktabimizda bor, qancha zamonda. 16 maktabda tashkil qilingan. Demak, shuni integrallashtirish yo boshqa bir fanlardan qisqartirib shu fanga berish iloji bor. Men hozir xalqaro olimpiada masalasida gapirdim. Juda og'ir mashaqqatli jarayon. Xalqaro olimpiada programmasi ham boshqa, o'qitilishi ham boshqa. Shu bo'yicha nima ish qilyapmiz? Shu ish bo'yicha shug'ullanib turamiz. Bu to'g'risi biza ixtisoslashtirilgan maktablarga boshlig'iga bilan gaplashib olganmiz, xususiy maktab bilan. Hozir ular bilan olimpiada ustida ishlayapmiz. O'sha birinchi navbatda o'z bolalarni hal qila olaylik, iqtidori borini o'sha mukofot qo'yaylik, boshqa narsalar qilib o'quvchini iqtidorisini ayirib olamiz. Hamda o'shandan keyin o'quvchilarni ishlashni boshlaymiz. Bir sraz bo'ladigan natijali ish emas. Oldin bo'larida bilimlar bellashuvi degan narsa bo'lardi. 5-sinfdan to 8-sinfgacha shu narsa o'tkaziladi. Keyin olimpiadaga tayyorgarlik ko'rib boradi. Hozir bu narsa yo'q. O'quvchilarimizni qayta o'sha 5dan 8gacha bo'lgandagi bilimini aniqlashga imkon yo'q. Hozir ish qilyapmiz, ammo maktablarimizda qo'shimcha darslar tashkil qilingan. U qo'shimcha dars pullik maktabni o'quvchisi o'zining ta'limini oylik to'laydi, o'sha yerda oladi. Ana shu o'quvchilarga qo'shimcha dars o'tilsa, demak o'sha darsdan keyingi darsni o'tkazib o'quvchilarning bilimini oshirib boramizda, hamda olimpiadalarga yaxshi narsalar ko'rsatish rejamizga bor. Tayyorlangan. Ularni ishlashga kerak. Endi hozir nima uchun olimpiadaga uncha chiqmadi yoki nima uchun biz 8-o'rinda degan savollarni qo'yishim sizga og'ir bo'lsa. Buni tayyor bo'ling. Qaradim mutaxassis yetishmaydi. Qaradim nima? Yana balki shunday bo'lishi mumkin. Zalda ko'proq o'qituvchilar o'tiribdilar. Bu men bermoqchi bo'lgan savolni kengaytirish ham mumkin. Balki yaxshi o'quvchilar uzoqroqqa yaxshi maktablarga ketib qolgan. Shu uchun past ko'rsatishga tushganlar. Ehtimol bor. Yo'q, nima balki siz bilasiz. Yaxshi o'quvchilar Qarako'lga yetadi yo boshqa joyga yetadi. Lekin u manba tugamasi kerak bo'lsa, qattiqroq ishlashimiz kerak. So'roq bo'lish kerak. Attestatsiyalar mana bu nimalar toifalar berishlar yaxshi, lekin natija yomon tarafga borgani ma'lumdir. 8 yomon. To'g'rimi? 8. Buni ustiga ishlashga to'g'ri keladi.
Sizga bitta yana kelajakda yana so'raydigan narsalarni bo'laveradi. Hozir bizlar bu nima bilan yakunlaymiz, lekin sizga masala qilamiz-da u. Yanda chet elga o'qitish bo'yicha kvotalar bormi? Bizlarda bu reja bor qo'yiladi. Shu yil 25-yilda bizlarga 5 nafar pedagogimizni chet elga o'qitish masalasi qo'yilgandi. Tuman hokimligimizga rahmat, moliyamiz bilan birgalikda pul to'playapti. 2 nafar pedagogimizni yuborib, bizning Koreyaga, bizning Iordaniyaga malaka oshirishga yuborib, Qarasam ularga faqat to'p chiqqan masalada. Ularga bilan qo'shimcha bor. Ta'kidlanadi. Ma'qul bo'lsa shu ta'kidlarni qo'shgan holda qaror loyihasini asosida qabul qilsak ma'qulmisizlar? Ma'qul. Kindaki shu ta'kidga qo'shilganlarni qo'lga tasdiqlab bersangiz. Shuning. Qarshilar, betaraflar yo'q. Qaror qabul qilinadi. Assalomu alaykum sessiya ishtirokchilari. 2025-yilda ayollar daftarida olib borilgan ishlar to'g'risida ma'lumot beradigan bo'lsam, 2025-yilda ayollar daftariga jami bo'lib 3957 nafar ehtiyojmand xotin-qizlarimiz kiritilgan bo'lib, ularning barchasiga 100%, 3957 nafariga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Jumladan birinchi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin-qizlar 2683 nafar ro'yxatga olingan bo'lib, ularning barchasi ijtimoiy gumonligi bo'lgan xotin-qizlarimiz 447 nafar bo'lib, ularning 443 nafariga 282 million 860 ming so'm moddiy yordam ajratilgan. 5-chi toifamizda ijara kompensatsiyalari to'lab berish toifasi bo'lib, bunda 9 nafar xotin-qizlarimiz ro'yxatga olingan bo'lib, 7 nafar xotin-qizlarimizga 12 million 600 ming so'm ijara kompensatsiyalari to'lab berildi. 2 nafar xotin-qizlarimiz o'z xohishiga tibbiy yordamlar, jarrohlik amaliyotlari uchun amaliy yordamlar ko'rsatildi. 5 nafar og'ir turmush sharoitida yashab kelayotgan ehtiyojmand xotin-qizlarimiz tibbiyot birlashma bilan hamkorlikda bepul jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Tuman bo'yicha 921 nafar xotin-qizlarimiz kasb-hunarga va tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha 273 nafari moliyaviy savodxonlik bo'yicha kasb-hunarlarga o'qitildi. Bulardan 100 nafari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yildagi Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki hamda Xalqaro taraqqiyot Mana beri mahallada o'tiribdi. Bitta narsaki oldindan qo'llariga ro'yxat bo'ldimi yo birdaniga bo'ldimi? 1950 nafar xotin-qizlarimiz mana shu 3957 nafar xotin-qizimiz ayollar daftariga ro'yxatga olishda so'rovnoma o'tkazilayotgan payt ular o'zlari Bu kishini savollar bo'yicha qaror loyihasi tarqatilgan qo'llaringizga qarorga qo'shimchalar bormi? Agar shu takliflarni agar qaddan tinglaganingizda mana bu xalqlarimiz singari bunda paydo bo'ladi. Mayli. Demak, boshqa qo'shimchalar bo'lmasa shu qarorni asos sifatida qabul qilsak ma'qulmisizlar? Kimdan keyin shu qaror qabul qilsin deganlarni qo'l ko'tarib tasdiqlab bersangiz. Qarshilar, betaraflar yo'q. Qaror qabul qilindi. Bundan 2025-yil davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida. Mavzu uchun so'z Peshka tuman adliya bo'limi boshlig'i Sultonov Muzaffar Mahbuboviga. Assalomu alaykum deputatlar, yig'ilish qatnashchilari. Peshka tuman adliya bo'limi tomonidan 2025-yilda qabul ishlari amalga oshirilgan, jumladan Peshka tuman adliya bo'limi tomonidan davlat organlari tashkilotlari norma ijodkorligi hamda huquq qo'shilgan. Bular bunda asosiy e'tibor qabul qilinadigan qonunlar, normativ hujjatlar mazmun mohiyati, ahamiyati, tuman tuzilmalari va ijrochilarga yetkazish va huquqiy targ'ibot va aholi. Bu masalan berilgan savollar bu hamma savol. Berilgan savollar takliflar hammasini qo'shgan holda shu qaror loyihasini asosida qabul qilishni taklif qilaman. Rozi bo'lganlarni qo'l ko'tarib tasdiqlab bersangiz. Tushundim. Qarshilar, betaraflar qaror rozi qildi. Shu taklifga qo'shilganlarni qo'l ko'tarib tasdiqlab bersangiz. Tushundim. Qarshilar, betaraflar yo'q. Qaror qabul qilindi. Hurmatli deputatlar, bugungi 19-sessiyamizda tartibga qo'yilgan barcha masalalar ko'rib chiqildi.
Sessiyani yopib beraman. Katta rahmat.